Bo'ldi aka. Hurmatli obunachilar, 98-yilda ishlab chiqarilgan Bardo Svetda. Xo'p, mashinani yurishtirishlari yaxshi deyishdi. Balonlarimiz yumshoq balonlar, saka diskka balonlar qo'yib qo'yilgan. Kerak stokalar joyda endi hozir. Yorilgan joylari yo'q hozir. Tankirlarimiz bor, arqalari mana. Qozonlar g'admiz apasiga. Joyda turibdi. Nech pul bilan? Charchamayapsizmi? Rahmat. 2000-yilda ishlab chiqarilgan. Akalar mana tikoyimiz tiniq holatdagisi, yumshoq balonlar qo'yib qo'yilgan. Yili 2000 bo'laveradi. 2000-yilda ishlab chiqarilgan yumshoq balonlar qo'yib qo'yilgan. Hurmatli obunachilar, 2001-yilda ishlab chiqarilgan bagajlari bilan mana tikoyimiz ko'rib turibsizlar. Andijon mashina bozoridan xudo xolasa chiroyli qilib sizlarga hozir obzorni propani bormi buni amaki? Propanlari ham bor ekan. Hurmatli obunachilar, navbatdagi mana tikoyimiz 98-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, holatini mana ko'rishingiz. Hurmatli obunachilar, hammalaringizga juma ayyom muborak. Xudo xolasa yomg'ir yog'ishiga qaramasdan mana 2001-yilda ishlab chiqarilgan tikoyimiz obzorini boshladim oq rangda. Assalomu alaykum qadrli hamyurtlar. Moskva, Toshkent, Moskva, Buxoro yo'nalishi bilan avtobuslardan pasatgan bo'ldi. Akalarimiz urushi mana hozirda familiya o'z o'rniga chiqmoqda. Kimda kim ketmoqchi bo'lsa ekrandagi nomerlarga telefon qilishlar mumkin. Sharoiti og'ir, ya'ni bu yerda ishlab kelib, otilib qolib O'zbekistonda pulni beradigan akalar, ukalar uchun ham imkoniyat bor. Bemalol O'zbekistonga, ya'ni Chernivga borib, pulni berishlar mumkin. Olib ketamiz. Biletlar narxi 2.5 ming rubldan, dokument kimda chatoq bo'ladigan bo'lsa, 2 ming rubldan yo'lda rasmiylar bo'ladi. 2 ming rubl rasmiy va narxiga to'g'ri. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli vatandoshlarimiz. Hammalaringizga juma ayyom muborak. Xudo xolasa bu qismga chiroyli qilib yomg'ir yog'ishiga qaramasdan sizlar uchun qo'limdan kelgancha tikovlardan taqdim etganman. Variant qilib beradiganlari ham bor, dehqonlardan aralashtirib ozroq bo'ldi-yu. Shu to'g'ri yomg'ir yog'yapti, hammasidan bir qissa-qissa qilib, xudo xolasa bir qism bir qismdan qilib, bugun erta qilib chiqarib yuborishga harakat qilamiz. Like bosib, obuna bo'lmasdan ko'rayotgan akalarimiz bo'lsa, obuna bo'lib ko'rishinglar iltimos qilardim. Sog' bo'linglar, keyingi qismlarda ko'rishguncha. Ofisga keldik. Soqolga bir oy bo'lgan mana shu holat. Hozir mana 2 oylik dori bilan massajni rollerini olib ketyaptilar. Qosh soqol chiqarishi 5-10-15-16% yillari. Semirtiradiganlar, protein, genolarni hamma turi ayol qizlarimizga ozdiradigan, sochini mustahkam qiladigan, uzun qiladigan hamma narsa bor. Semirishi qiynalyaptilar. 200 dan ortiq parazitni tuxumi bilan tozalab beradi. Belni quvvati, prostatit, shamollashlar, har xil shu a'zolar bilan muammolar bo'lsa hammasiga dori bo'ladigan, ichish chekishga tashlashga yordam beradigan. Rossiyani hamma shahridan mana zakaz qilingan. Butun Rossiya bo'yicha dastavka, butun O'zbekiston, Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikiston bo'yicha dastavka. Video pastda telefon nomerlar bo'ladi. Hurmatli obunachilar, hammalaringizga juma ayyom muborak. Xudo xolasa yomg'ir yog'ishiga qaramasdan mana 2001-yilda ishlab chiqarilgan tikoyimiz obzorini boshladim oq rangda. Balonlarimiz o'rta holatda. Kraskasi qanday aka buni? Yer berlarida yengil bor. Motor xadavoy karobkalari joyda xudo xolasa. Gazi ham bor. Propan gazi 35 talik tonirovkalar qilib qo'yilgan. Xo'p, mashina orqa holatlari shumka, eshiklari ham shumka. Polnisti shumka. Matisidinalar qilib qo'yilgan mana salonlarimiz. Karobka nechta talik? 5 talik. 5 talik karobka akalar mana shumka 35 talik propan. Chakilari salonlariga keladigan bo'lsak, chexol taqilgan, bar qo'yib qo'yilgan, lilolim porlik 634 ming yurgan magnitofon bor akalar. Mana akalar. Motor holati yuvilmagan, propani bor, oldi holatlari. Dehqonchilik mashina. Gap yo'q. Qayerdiki hozirda? Jalaqududo mashinasi. Nech pul deyapsiz narxini?
2.5 kami bor. Kelishtirib beramiz unda xolasa. Bugun qanchaga bermayapsiz agar realniy bozor sir bo'lmasa? 21. 2100 ga naqdga? Bermayapsiz. Bermayapsiz. Telefon raqamingizni ayting. 97lik 580 48 78 raqamlariga aloqaga chiqa olasizlar. Bozoringizni bersan aka. Hurmatli obunachilar, navbatdagi mana tikoyimiz 98-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p. Holatini mana ko'rishingiz mumkin. Oldi holatdan ko'rinishlari zavodsko diskga balonlar qo'yilgan. Korobka nechtali bunda? 5 tali. 5 tali korobka. Kiraskalari qanday bunda? Kiraskalari 50 50lik. Oldi orqalari yaxshi. Xo'p, ichki salonlarimiz chexol taqilgan, lilolim pollik 439 ming yurgan. Mashina akalar, oldi ochiq, hozir ko'rsatishga harakat qilamiz. Mana chakilari. Hamyon bor, xudo xolasi aloqaga chiqa olasizlar. Benzin ha mashina? Mashina benzin. Benzinda hozirda. Motori qanday aka motori? Motorlari o'rta yomonmas. Yomonmas xudo xolasa. Xo'p, aka. Oldilar, hamma yo'q, bitdi holatlari. Hov, nimaga telefon qildingizmi aka? Mo'g'uljonga? Ha, bo'pti hozir. Qani, balonlarimiz holati. Bagaj ochiladimi? Bagajni ichkaridan ochiladi hozir. Yomonmas degan sumka mashina. Nechi pul deymiz aka narxini? Buni 1700 ga beraman. Berib yuborishingiz 1700. Aloqaga chiqsin. Faqat naqdmi? Ha. Shu yerda bitadi dokument. Mana shu yerda joyda bitadi. Telefon raqamingiz? 93lik. 93lik. 444. 444. 72 70. 72 70 raqamlariga aloqaga chiqa olasizlar akalar. Hamyon bob. Asha bo'ladigan narx hashigan aloqaga chiqa olasizlar. O'zlari sizlar uchun udar rozgrishni boshladik. Musofirlar qaytishi uchun o'zimiz O'zbekistonda mazza qilib shunda legendarni Captiva mashinalari minibuslaringiz uchun sizlar uchun chiroyli o'yinlarni boshladik. Marhamat. Hammalarni kutamiz. Bor yo'g'i 1.5 ming rublga 10 ta Captiva hammasi sizlarga radnoy kraska va idealli sostoyanida. Barchalarga Sberbank telefon nomer hamma-hammasi ekranda opisaniyada va nima? Furqat Uz TV kanalida bo'ldi. Boshqa gap-so'z yo'q. Like bosmaslar. Hurmatli obunachilar, 2001-yilda ishlab chiqarilgan bagajlari bilan mana tikoyimiz ko'rib turibsizlar. Andijon mashina bozoridan xudo xolasi chiroyli qilib sizlarga hozir obzor. Propani bormi buni amaki? Propanlari ham bor akalar. Balonlarimiz o'rta holatda. Kraska nech foiz qanday? Qanaqa? Kraska 15% bo'lsa kerak, yemagan. 15% kraskalari bor. Yemagani oldi orqalari butun. Motorlari qanday endi amaki buni? Hech qanaqa rasxod, hech narsasi yo'q. Rasxoti yo'q. Propan 35 talik. 35 talik. Hozirda propan yuribdi. Ha. Akkumulyator holatimiz, oldi holatlari, uni chaklari, raqamlari. Mashina bespardos prosta hozir yomg'ir yoqqan. Shuni hisobiga motorni ham tayinlamabsiz-da shu mo'yka qilmasdan olib chiqilgan mashina. Ha, dehqonchilik. Dehqonchilik. Qayerdagi mashina? Paxtavot. Bagajga ruxsat qanday? Dokumentlar hamma yo'q. Gazdiki. Joyida. Gazdiki ham bor. Gap yo'q akalar, gazdiki ham bor ekan dokumentlari. Chexol taqilgan, barqob bo'lgan lilolim pollik. Rul holati 667 ming yurgan akalar. 4 tali korobka. Ha, 4 tali. 4 tali korobka. Salonlarimiz 35 talik. 100 ming atrofida to'ladi. 400 450 yuradimi? 560 yuradi. Vo, yaxshi yurar ekan amaki. 560 zo'r yurar ekan mana orqa qozonlari butun ekan. Shumka qilinganda chiqarib yuborilgan ekan. Stokalar yaxshi. Nech pul deymiz amaki? 3.5. Nech pul bermayapmiz hozirda sir bo'lmasa naqdga. 2.5 qilib ketdi bir cholgan. Ha, dehqon minarmani. Ha, 2.5 qilishdi. Ha, 2.5. Qo'sib beramiz-da endi. Baş. Variant qilamizmi? Yo'q, variant kemasi, xullas odamini ko'rib gaplasha olamiz. Bo'ldi, bir ishonarli odamlar bo'lsa, bir 1000 dan oshiqroq, 1.5 ming puli borga bir 5-6 oygacha qilib beraylik agar nima bo'lsa. Ko'rmayman deb beraman. Bo'ldi.
aloqaga chiqib olasizlar, bir ishonarli odamlar bo'lib qolsa qilib berishimiz mumkin. Telefon raqamingiz 97lik 473 85 75 75 raqamlariga aloqaga chiqib olasizlar. Bozoringiz bersin. Yili 2000 bo'ladi. 2000-yilda ishlab chiqarilgan yumshoq balonlar qo'yib qo'yilgan. Kraskalari qayerlarida, aka? Kapot bilan tomida bor. Kapot tomda? O'ngib ketgan, septirib qo'ygan. O'ngiganiga sachib qo'yilgan. Motorlari? Motor zo'ra, xudo xolasa. Salonga keladigan bo'lsa, akalar, salon qismi chexol taqilgan, lilolim pollik. Xo'p, 522 ming yurgan. Korobka 5 talikmi? 5 talik. 5 talik korobka akalar. Stovka holatlari yaxshi. Mana ko'rishingiz mumkin. Yomg'ir yog'ishiga qaramasdan akalar, sizlar uchun xudo xolasa xizmatdamiz. Motor yaxshi. Propan. Xudo xolasa, propan dokumenti bilan. Dokumentlari bilan. Oldi holatlari. Mana raqamlari. Bu tomondan ko'rinishlari. Chaklari, usletirlari o'ziniki xudo xolasa. Xijolat. Aloqaga chiqib o'ramiz akalar. Balonlarimiz holati. Propan 35 talik, ha? 35 talik, ha. Propan 35 talik. Hop. Mana akalar. Arqalari ham butun ekan, ha? Butun mashina ekan. Gap yo'q, aka. Dokumentlari bor propanga. Bor. Gadosi bor. Behijolat aloqaga chiqamiz. Ichlari. Bismillah. Necha pul deymiz, aka? 2,5 ming kami bor, aka. 2,5 kami bor. Kelishtirib beramiz. Kelishtirib beramiz. Variant yo'li bormi? Bankga bera olmaymiz. Bank orqali kelishamiz. Aloqaga chiqib olasizlar. Bugun baho berishmayaptimi hozirda? 21,5 qilishdi. 21,5 ga bermayapsiz. Aloqaga chiqishadi, qo'shilsa. Raqamingizni ayting, aka. 95lik. 072. 072. 0122. 0122 raqamlariga aloqaga chiqib olasizlar, akalar. Bozoringizni bersin, aka. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Ajoyib yangilik. Endi arzon narxlarda Krasnodar, Adler, Sochi, Anapa, Novorossiyskaya, Glenjik, Rostov-na-Donu, Volgograd, Saratovdan Toshkentga avtobus, mikroavtobus va yengil mashinalar qatnovi yo'lga qo'yildi. Batafsil ma'lumot olish uchun ekrandagi raqamlarga murojaat qilishingiz mumkin. Bo'ldi, aka. Hurmatli obunachilar, 98-yilda ishlab chiqarilgan Bardovoy svetda. Xo'p, mashinani yurishtirishlari yaxshi deyishdi. Balonlarimiz yumshoq balonlar, saka diska balonlar qo'yib qo'yilgan. Xo'p, shu o'ngga yaniga sachilgan deyishyapti. Aloqaga chiqib olasizlar, akalar. Motorlarimiz yaxshi, xudo xolasa, rasxati yo'q. Sizga tirichlik dehqonchilik. Dehqonchilik. O'zi minib yurgan mashina. Qayerdagi mashina hozirda? Jala hududi mashinasi ekan, akalar. Bu dokumentlari xudo xolasa shu yerda bitadi deyishyapti. Pulti ham bor ekan, akalar. Merini chiqarmayin deyishdi. Mana balonlarimiz holati yaxshi, ichlari ham, chotlari ham yaxshi holatda. Korobka 5 talik deb. 5 talik. Assalomu alaykum. 18,5 beryapti, bermayapti. Hozirda berishmayapti. Gap yo'q. Lilolim pollik chexol. Korobka 5 talik ekan. 575 ming yurgan. Bu. 98 ekan, aka. 98-yilda ishlab chiqarilgan. Odam bor ekan. Necha pul deyapmiz, aka, narxini? 26 deyapmiz. 26? Kami bor. Hozirda siz bermayotganingiz shumi? Yo, akamiz hazillashdimi? Yo, bermayman. Yo, asini baho berishyaptimi hozirda? Ikkini atrofida qilishdimi? 22 ham ko'r bo'lishi. Bo'la olasiz. Sizga dehqonchilik, jala hududi mashinasi aloqaga chiqib olasizlar.
kimga qiziqarli bo'lsa 2600 kami bor. 22 ga bermayapsiz. Qo'shilsa aloqaga chiqib o'rasizlar. Telefon raqamingiz 90lik 812 3414 raqamlariga aloqaga chiqib o'rasizlar. Charchamayapsizmi? Rahmat. 2000-chi yilda ishlab chiqarilgan. Akalar mana tikuvimiz tiniq holatdagisi, yumshoq balonlar qo'yib qo'yilgan. Qaysi birini? Bo'ldi, chiqaramiz. 2000-chi yilda ishlab chiqarilgan mashina, xudo xolasa kraskalari bormi, amaki? Bu yerda petno, unaqa katta udari yo'q. Petnolari bor, unaqa katta udari yo'q. Xo'p, haligi ko'pincha o'ngiydi-da buni kraskasi? O'ngimaydigani. Ha, bu o'ngimaydigani. Bo'ldi. Stokalar yaxshi. 187 000 yuribdi. Karobka 5 talik. Salon ham lekin gap yo'q ekan salonchi. Tonirovkalari qilib bo'lgan. Arqa salonlarimiz ekanlar. Yurgani ashi o'zini xololmi? Yurgani? Ha? Achinator holatimiz. Boshqa kutib oldilar. Chaklari butun ekan. Yurgani shunday deganda, yilini ko'ryapti. Mashina lekin akalar zo'r ekan. Assalomu alaykum. Aka charchamayapsizmi? O'layapsizlarmi? Qani? To'g'risi o'zim ham qiziqib ketyapman hozir bir tikyo minib olaymikan bir deyapman. Bagajda ochaylik endi buni bir ko'rsataylik bagajlarni. Mashinani zo'r qilib chiqishibdi lekin. Balonlarimiz o'rta. Bismillahir rahmanir rahim. Arqalarini ko'ringlar bunichi. Gap yo'q. Mana. Chaklari. Stokalari javob amaki, zo'r ha, xudo xolasa. Bemalol akalar bog'lanib aloqaga chiqa olasizlar. Nech bildingiz amaki? 28 kami bor. Variant qilib beramizmi? Kelishamiz, aloqaga chiqsin. Bir ishonarli akalarimiz, ukalarimiz, amakilarimiz bo'lib qolsa, qilib beriladi. Hozirda qayerda mashinasi bu? Paxtabodniki. Nech pulga bermayapmiz hozirda? 25 ga bermadingiz. Telefon raqamingizni ayting. 95lik. 091 1967 raqamlariga aloqaga chiqib qo'yasiz akalar. Bozoringiz bersin. Akalar, tikuvni ko'ringlar mana, tozasidan minaman degan akalarimiz bo'lsa, mana naves tayda turibdi mashina, bir ko'ringlar akalar. Kraskalari toza, yurishtirishlari zo'r xudo xolasa. Yurgani qancha buni? 320 mingmi? Radnoy uzuni yurgani 320 000, 300 mingdan oshiqroq yurgan mashina. Balonlarimiz holati mana yumshoq balonlar qo'yib qo'yilgan yaxshi holatda, ichlarini ham bir qator mana ko'rishinglar mumkin. Motorlariga keladigan bo'lsak ochib bering. Qo'lim ham sovqatib qopdi shekilli uje. O, motorni ko'ring, motorni. Gap yo'q lekin motorda chang ham yo'q ekan lekin. Akkumulyator yangi bosib qo'yilgan. Mana ko'ringiz o'zini chakida. Raqamlari ko'rinayotgan bo'lsa 2002-yilda ishlab chiqarilgan mashina, chaklari usvitrlar uzuni radnoy holatida. Behijolat aloqaga chiqaramiz. Karobka 5 talik. 5 talik, 5 talik. 5 talik karobka rul holatimiz. Ichki salonlarimiz ko'rishingiz mumkin, lilolon qilib qo'yilgan. 329 000 yuribdi. Magnitofonlarigacha bor. Tikuvni Dodo xo'jasini minaman Andijondan degan akalarimiz bo'lsa kelib bemalol ko'raverasizlar mana chaklari ham o'zini holatida. Qani? Arqa salonlarimizga keladigan bo'lsak ichkari stokalar joyida xudo xolasa. Bir yorilgan joylari yo'q xudo xolasa. Damkiratlarimiz bor, arqalari mana qozonlari radnoy zapaska joyda turibdi.
Neçə pul bunun narxı? 4300 kəmi var deyir. 4300 kəmi var. Kəlishdirə bilərik. Variant yolu? Yo, faqat naqd. Faqat naqd. Bank ham yo'q. Yo. Necha pulga bermayapmiz buni? Uni 35 ga bermadi. 35. 3500 ga berilmayapti. Qo'shilsa aloqaga chiqsin. Gap yo'q. Telefon raqamingiz? 91 lik. 616. 616. 803. 803. Lampa teshik turolar. Behijolat. Kraska toza. Mashina ideal xudo xolasa. Bo'ldi.